Sen bir yana, men bir yon degan joy ekan bu, og'alar. Shuning joyiga keldik. Ya'ni Bobojon jo'ramiz yana. Bu yerga турецкий sauna tashkillashtiribdi. Para qaranglar. Shunaqa dinamasa keldik. Suvni parlatib berar ekan. Shuning joyda dam olishdamiz, xudo xohlasa. Yo'lga bo'lsangizlar, YouTube'ga chiqarib berdik bu yer to'liq videorolikini. Bobojon jo'ramiz ochibdi bu yeri. Shu yerdamiz. Dush ham bor ekan, tualet ham bor ekan, shu yerda умывальник ham bor ekan. Bu yoqda русский парной ham bor ekan. Bismillah. Yanib yotdi bu yer, yanib. Ajoyib qilib shu yerda dam oldik bugun, xudo xohlasa. Bu vaji chidab bilmay o'shaganlarimiz edi. O'shandagi ahvol bor. Xudo xohlasa, do'st yoronlarimiz bilan yerda olsangiz, ajoyib qilib dam olib ketasizlar. 4, 5, 6, 7, 8, 10 bo'lib kelsangizlar ham bo'ladi ekan bu yerga. Bularni profildan shunda qoldirib o'tganmiz. Bilasizlar, man Kavoy Yusuf, sizlar nimchalavajlarni tavsiya qilmayman. Bemalol aloqasiga burun atib kelaverasizlar. Salomat bo'lasizlar.